Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Qonuniy kuzer Superliga mashmashalarining navbatdagi bosqichi haqida. Futbol olami yana 2 yarim yil avvalgi mavzu Superliga masalasiga qaytdi. Bunga sabab Yevropa sudi qaroriga ko'ra Superliga masalasida klublarga bosim o'tkazgan UEFA va FIFA harakatlari noqonuniy deb topildi. Birdaniga bu xabar ortidan Florentino Perez va boshqa shaxslarning balandparvoz bayonotlari go'yoki UEFA monopoliyasiga chek qo'yilgani haqidagi ishonchli gaplar va hatto Superliga musobaqasining formatdan tortib taxminiy sanalargacha e'lon qilinishi ko'pchilikni esankiratib qo'ygani tabiiy. Nima bo'lyapti o'zi? Biroz o'tib hammasi ancha murakkab ekani oydinlashdi. Birinchidan klublar avvalgi pozitsiyasini eslatib, bu loyihadan tashqarida ekani haqida rasmiy bayonot bera boshladi. Axborot oqimi shu qadar ko'pki, voqeaning asl jiddiyati va qamrovi haqida noto'g'ri taassurotlar juda ko'p. Keling, oydinlashtiramiz, aslida nima bo'ldi va kelajakda nima kutmoqda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sof Avia Travel aviakassasi o'z xizmatlarini taklif etadi. Siz bizning aviakassada O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston yo'nalishlari bo'yicha eng arzon narxlarda avia chiptalarni xarid qilishingiz mumkin. Hattoki Sof Avia Travelda kirdi-chiqdi xizmatlari ham mavjud. Narxlar nech pulligiga qiziq qoslami? Narxlarga kelsa, dekabr oyi uchun eng zo'r narx 15.5 rubl. Bizning aviakassalarimiz Moskva va Sankt-Peterburgda ham mavjud. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki bo'lmasam Telegram kanalimizga obuna bo'lib, har kungi narxlarni kuzatib boring. Sof Avia eng arzon narxlarda biletni faqat bizdan oling. Bu loyiha aynan qanday g'oyalar asosida paydo bo'lgani va uning asosiy mazmuni ko'pchilikning yodida bo'lsa kerak. Anchadan beri UEFA va yirik klublar, nafaqat klublar, balki milliy jamoalar o'rtasida ziddiyatlar mavjud. Soda qilib aytganda UEFA egidasi ostida o'tadigan musobaqalar, ayniqsa Chempionlar Ligasi kabi yirik turnirlar asosan yirik klublarning sharofati bilan bu qadar jozibador ekan, asosiy so'z haqqi ham, kattaroq moliyaviy ulushlar ham aynan top klublar foydasiga hal etilishi kerakligi talab qilinadi. UEFA esa aksincha aynan Chempionlar Ligasi kabi qiziqarli va tomoshabob turnir sababli klublar o'z brendlarini ilgari surish, ko'proq foyda olishga muvaffaq bo'lyaptimi, demak, yakuniy so'z aynan tashkilotda bo'lishi kerakligi borasida qat'iy turadi. Shuningdek, Yevropa va Jahon chempionati saralashlari, Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichi top klublar uchun ham sport nuqtai nazaridan ham match day daromadlari nuqtai nazaridan samarali emas deb ham hisoblab kelinadi. Bavariyaning shartli Astana bilan yoki Parij yulduzlarining andoralik yarim professionallar bilan o'ynashga majbur bo'lishdan hech qanday naf yo'q. Aksincha, bu millionlab pul sarflangan aktivlar bo'lmish futbolchilarning jarohatlanish riskini ham oshiradi. Kichik jamoalar katta o'yinlarga bo'lgan qiziqish sharoitida daromadini oshirsa, katta klublar nokerak o'yinlar tufayli yo'qotishlarga uchrab boradi. Yana bir paradoks shundaki, aytaylik Feyenoord yoki Basel kabi klublar aynan Real yoki Manchester City bilan turnirlarda ishtirok etib, yaxshigina daromad olishlari natijasida moliyaviy mustaqilligi ortib boradi va aynan o'sha Real xaridor bo'lgan o'z futbolchisiga bemalol baland narx qo'ya oladi. Ya'ni qisman Realning o'zi boyitgan klub Realdan transfer uchun ko'proq pul talab qilishni boshlaydi. Top klublarning davomli e'tirozlari va qandaydir o'zgarishni amalga oshirish istagi aksariyat hollarda UEFA tomonidan tinglanmadi. Qisman Millatlar Ligasi turniri tashkil etilishi qaysidir ma'noda federatsiyalarga qo'shimcha daromad manbai sifatida ko'zda tutilgan bo'lsa-da, aytish mumkinki, loyiha u qadar ishonchni oqlamadi. Ayniqsa pandemiya sharoitida hatto eng boy klublarni ham ma'lum vaqt sport natijalaridan ham ko'ra moliya haqida qayg'urishga majbur qilib qo'ydi. Xullas, mana shunday sharoitda 2021 yil bahorida bomba portlatildi. Real va Juventus rahbarlari tomonidan ishlab chiqilgan Superliga g'oyasi katta va'dalar va jozibador rejalar bilan kirib keldi. Superklublar uchun o'z taqdirini belgilash imkoniyati, katta moliyaviy daromadlar, kafolatlangan top o'yinlar tabiiyki juda ko'p klublarni qiziqtirib qo'ydi va hatto 12 talik tarkib ham shakllanib ulgurgandi. Ammo UEFA, FIFA va milliy federatsiyalarning kutilmagan darajada keskin qarshiligi Superliga loyihasining o'zida ham pishitilmagan jihatlar juda ko'pligi vaziyatni burib yubordi. Aynan axborot urushida Superliga yutqazib qo'yishi oqibatida muxlislar to'lig'icha
UEFA tomonida bo'ldi. Klublardagi fan bazalar harakati. FIFA va UEFA tomonidan turlicha tahdidlar tufayli asta-sekin klublar chetga chiqa boshladi. Real, Barcelona va Juventus qoldi xolos. Keyinchalik Italiya klubi ham chiqib ketgach, Ispan grantlari UEFA'ning bo'lajak bosimi va ehtimoliy sanksiya xavfi ostida qoldi. 21 dekabr kuni Yevropa Ittifoqi Adliya sudi Superliga loyihasi foydasiga hukm chiqarib, FIFA va UEFA'ning bu borada monopoliya o'rnatishini noqonuniy deb topdi. Ya'ni klublar agar o'zaro biror musobaqa tashkil qilmoqchi bo'lsa, UEFA va FIFA tashkilotdan ruxsat olish majburiyati qonunga zid bo'lib chiqdi. UEFA Superligani tan olmasligi hatto ishtirokchi klublar safidagi futbolchilar milliy jamoalarda FIFA va UEFA doirasidagi turnirlarda o'ynashdan mahrum etilish haqidagi tahdidlar yangragandi. Bu ham Yevropa Ittifoqi mehnat qonunlariga zid tashkilotning o'z vakolatini suiiste'mol qilish deb topildi. Ammo shuni ta'kidlash kerakki, Superliganing suddagi g'alabasi Superliga faqat yuqoridagi holatlar bo'yicha haq ekanini ko'rsatdi xolos. Bundan ortiq emas. Ya'ni bu endi Superliga aniq tashkil etilishi, UEFA tarqab ketishi yoki boshqa ma'nolarni bildirmaydi. Shunchaki Superliga loyihasi qonuniy deb topildi. Superliga FIFA va UEFA'ning qarshi harakatlari noto'g'ri bo'lib chiqdi. Superliganing qonuniy ekani ushbu g'oyaning aniq amalga oshishini bildirmaydi albatta. Qiyin masala ekanini anglash uchun soatlar kifoya qildi. Bir tomonda Peres va uning tarafdorlari katta bayonotlar berib, futbolda yangi davrni va'da qilayotgan va hatto yangi musobaqa formatlari taqdim etilayotgan bir paytda qator super klublar 2 yil oldingi fikrdan qaytilmagani, Superligada qatnashmasligini rasman aytib chiqishdi. Hatto Britaniya hukumati APL klublarining keyinchalik fikri o'zgarib qolishini to'sish maqsadida qonun ham ishlab chiqa boshladi. Bu yerda baribir asosiy devor risklar baholanishi bilan bog'liqligini ta'kidlash kerak. Klublar bugungi holatdan har qancha norozi bo'lishmasin, mahkumlik undan ham qo'rqitadi. O'tgan safarga reaksiya kutilganda ancha katta bo'lganini hech kim unutmagan. Nega hali ko'p narsa kelishilmagan? Nima bo'lishi noma'lum bo'lgan turnir ortidan quvish kerak. Keling, xom bo'lsa-da hozirda taqdim etilayotgan format bilan tanishaylik. Eng yomoni oradan shuncha vaqt o'tgan bo'lsa-da, bugun namoyish etilayotgan Superliga u qadar jozibali emas-da, yo muhimi, juda ko'p tomonlar bilan ziddiyatlarga ega. Aytilishicha, Superliga 64 klubdan iborat bo'lib, 3 ta ligaga bo'linadi. Yulduzli ligada 16 jamoa, 8 tadan 2 guruh. Oltin ligada 16 jamoa, 8 tadan 2 guruh. Moviy ligada esa 32 jamoa, 8 tadan 4 guruhga bo'linadi. Har bir guruh ichkarisida uy safar tizimida 14 tadan o'yin bo'lib, chorak finaldan boshlab play-off o'tkaziladi. Ligalar orasida chiqib tushishlar bo'ladi. Moviy ligani esa har yili 20 jamoa tark etib, milliy chempionatlardan to'ldiriladi. Birinchi ziddiyat UEFA bilan, tabiiyki, bu turnirni UEFA doirasidagi Chempionlar Ligasi, Yevropa Ligasi kabi musobaqalar bilan parallel o'tkazishning iloji yo'q. O'z-o'zidan Superliga Yevropa Chempionlar Ligasining o'rniga keladi. Ikkinchi ziddiyat futbolchilar bilan. Yevropa Chempionlar Ligasidan farqli ravishda nimchorak finaldan voz kechilgani bilan e'tibor bering. 64 klubning har biri kamida 14 tadan o'yin o'tkazadi. Finalgacha borgan jamoalarning o'yini 19 tana tashkil etadi. Hozirgi Yevropa Chempionlar Ligasi formatida finalgacha 13 o'yin. Kelasi yilda amal qiladigan formatda esa finalgacha 15 o'yin bo'ladi xolos. Endi tasavvur qiling, shundoq ham milliy chempionatlar, milliy jamoalar musobaqalari bilan birga futbolchilarga shundoq ham ortiqcha jismoniy bosim tushayotgan bir davrda plus 6 uchrashuv qanday muammolarni yaratadi. Buning ustiga Superligadagi 14 uchrashuvning hech biri o'tkinchi emas. Kamida o'z saviyasidagi raqiblarga qarshi bo'lsa. Uchinchi ziddiyat ligalar bilan. Go'yoki Superliga ichki chempionatlarga xalaqit bermagan ravishda hamkorlikda tashkil etilishi aytilayotgan bo'lsa-da, aslida xavotirga o'rin bor. Masalan, bugungi APLni APL qilib turgan jihat nima? Faqat chempionlik poygasi emas, to'g'rimi? Angliyada o'z oldiga Chempionlar Ligasiga chiqishni maqsad qilgan kamida 7-8 klub bor. Ularning 4 yo'llanma uchun kurashishi ligani bugungi qiziqishda ushlab turgani sir emas. Xo'sh, agar Yevropaning asosiy turniriga o'tish faqat Oltin Ligadagi o'yinlar orqali bo'lsa, milliy chempionatdagi o'rinlar deyarli ahamiyatga ega bo'lmay qolsa, APL bundan faqat yutqazadi. Liganing ichida nazorat qilinib turgan moliyaviy muvozanatga ham, alohida uchrashuvlarga bo'lgan sportchi munosabatga ham putur yetmaydimi? 4-chi ziddiyat muxlislar bilan. Tan olish kerak, har qancha o'rab chirmanilmasin, hozircha bo'lajak musobaqa jozibasi
Yeterli emas. Yeterli emas ki 2 yıl oldun bütün fan bazalar oyoqqa turgandi. Ha, top klublar uchun maksimal darajada top uchrashuvlar va'da qilinyapti, ammo yana bir jihatni tan olish kerakki, asalning ham me'yori shirin. Tasavvur qiling, Yulduzlar ligasining taxminiy tarkibini keltiramiz. Real, Barcelona, Atletico, Juventus, Inter, Milan, Bavariya, Borussia, PSG, Manchester City, Arsenal, Liverpool, Chelsea, MU, Tottenham va Benfica. Bu degani 14 tur 8-dan. 100'dan ortiq mana shu jamoalar o'rtasidagi o'zaro top o'yinlar va'da qilinyapti. Ha, zo'r, lekin agar rostdan ham har turda 8-dan 100'dan ortiq va har yili bo'lsa mana shunday qadrga ega bo'ladimi? Menimcha yo'q. Bu jamoalar o'rtasidagi o'yinlarning birinchidan oz bo'lgan, ikkinchidan o'rtaga qandaydir muhim maqsad tikilgandagina hammani erkin qarshisiga yig'a oladi. Barcelona bilan Chelsea yulduzli ligada 6-7 o'rinlarni egallab turganda emas. Chorak yoki final ostonasida orani ochiq qilgani qiziqroq va unutilmas tarixga aylanadi. Paxtakorga Xolmatovning transferi bo'yicha taklif bo'ldimi? Klub rasmiysidan javob. Bugun Rossiya tomonlaridan Paxtakor klubi yarim himoyachisi Diyor Xolmatov Rostovga o'tishi mumkinligi borasida xabarlar tarqaldi. Hatto Rostov bosh murabbiyi Valeriy Karpinning shaxsan o'zi Diyor bilan telefon orqali suhbatlashgani ham aytilmoqda. Paxtakor klubi bosh direktori Dmitriy Adismin Sport 24 nashriga bergan intervyusida klub yarim himoyachi uchun Rostovdan rasmiy taklif olmaganini bildirdi. Rostov yoki boshqa jamoalardan Diyor Xolmatovni ijaraga olish, transfer qilish bo'yicha takliflar bo'lmagan. Bu futbolchi bo'yicha Paxtakorga hech qanday so'rov yoki xat yo'llanmadi. Uning o'zi esa hozir O'zbekiston milliy terma jamoasi ixtiyorida dedi Dmitriy Adismin. Aniq xolos, Shomurodovning narxi tushib ketdi. Transferlarga ixtisoslashgan Transfer Market portali seriya futbolchilarining transfer summalarini yangiladi. Italiya chempionatining yuqori divizionida 20 ta jamoada 569 nafar futbolchi ro'yxatdan o'tkazilgan. Ulardan 63%, ya'ni 360 nafari dunyoning 69 ta davlatdan kelgan legionerlar. Yangi ko'rsatkichlarga ko'ra, ijara asosida karyera sharafini himoya qilayotgan Eldor Shomurodovning transfer summasi 1 million yevroga arzonladi. Ayni paytda 28 yoshli hujumchimiz 5 million yevroga baholanmoqda. Narxning tushishi legionerimizning zaxirada o'tirib qolayotgani va samarali o'yin ko'rsata olmayotgani bilan bog'liq. Eldor Shomurodov 2020 yilning oktyabr oyida Rossiya Premier Ligasining Rostov klubidan Italiyaning eng qadimiy jamoasi Genoa'ga ko'chib o'tganda portal tomonidan 6,5 million yevroga baholangan edi. Genoa klubidagi muvaffaqiyatli ishtiroki natijasida ham yurtimizning transfer narxi ham ko'tarilib bordi. Shomurodov 2021 yilning yozda Roma'ga ko'chib o'tgandan keyin Transfer Market portali ekspertlar tomonidan oktyabr oyida yangilangan reytingda ham yurtimiz 14 million yevroga baholangandi. Bu ko'rsatkich o'zbek futbol tarixida eng qimmat narx sifatida qayd etilgan. Eldor Shomurodov Genoa'ga umumiy hisobda bonuslar bilan qo'shib hisoblaganda 9,5 million yevroga tushgan.